Bolajon, 0 dan keyin nima qaysi keladi? 1. Ha, 2. 2, 3. 3, 4. Balli, 5. Balli, 6. Barakalla. 7. Barakalla. 8. 9. 9. Ana, молодец. Endi bularni nima qilamiz? Bo'yaymiz. Bo'yaymiz. Qaysi rangga bo'yaymiz? Ko'k rang. Bo'yang qani. Oling bularni. Qani bitta-bitta bo'yab chiqing qani. Ko'raylik qani. Atrofga. Xo'sh. Ko'kdanmi? Bilmasam, bo'yang qani. Qotib qoldi. Qotib qoldi. Mana. Bog'chaga ana shularni o'rgatadi. Qani, bolajonimiz o'rganibdilarmi bog'chaga? Ha, xo'sh. Qani? Qanaqa rang ekan? Ko'k rang. Ko'k.